tark etmoqda. 10 kishi bo'lib qoldik. Endi tushunarli nima deyapti Ismoilov, bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti Islom Ismoilov. Pas berilsa kerak, chunki tashqarida edi. Va endi buni nima bu do'stlar? So'nggi umid foli deb baholandi. Hakamga topshirmoqda Ismoilov. Penalti! Shamari. Zarba! Gol! Do'stlar! Bir gol O'zbekiston oldinda. Urgan Saudiya. Hasanov o'tdi. O'tdi.